Mana taklifnoma. Ertaga 6 ga o'tgin, bo'ptimi? Bo'ldi, bo'ldi jigar. Kech qolmang. Aniq borasan, ishondimi? Bilasan ki mani. Behruz ko'rmading? Menimcha teatrda bo'lsa kerak. Bo'pti, o'zim olib aytib beraman. Ey, kech qolma. O'shanda Jo'lamon meni bir o'zi tashlab ketdi. Jo'lamon, Jo'lamon deb baqirdim, ammo u quloq solmadi. Behruz. Stop! Kim bu? Kim bu? Jo'lamon deya baqirdim. Hozir bir chiqib kelay. Menga qara, taklifnomani ol. Shunaqami? Ha, ertaga 6ni kutaman, kech qolmang. Обязательно bor. Aniq o'tasan? Bo'pti, Atello olma. Kutaman. Bo'pti, boraman. Kutaman, bo'ptimi? Aniq o'tgin, tushundingmi? Kutaman. Bo'ldi, bo'ldi, Bo'pti, давай. Kutaman lekin, bo'ptimi? O'tgin aniq. Абонент временно недоступен. Bunisini ham telefon o'chirgan. E, bu sinfdoshlarichi taklifnoma berib ham choyxonaga yig'ib olmaydi. Qoyil. Gap yo'q sizlarga, haddi shu. E, osh saboyni beringlar, olib ketaman. Svetlana, nechi marta aytganman ishtalimni bezovta. Akam bilan qopding gaplashishimiz. Ishxonamga kelayotgan. Yorib tashlayman deyaptim. Alo. E, topolmayman. Hech qayerda yo'q. Assalomu alaykum aka, Askoga xush kelibsiz. Nima xizmat aka? Men vodiyga qatnayman-da, balon kerak. Uka bitta chotki baloningni qilib ber. Bo'ldi aka, bizda yallama diydor shinalarini o'zini narxini 3 oyga bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Keyin o'rnatib berishimiz tekin bizda. Keyin har 10 ming kilometrda bepul перегибка xizmati bor. Balon narxi qancha? Sizga tekin aka. Hazillashma uka. Yo'q aka, sizga tekinga beraveraman. Kayfiyatingiz ko'tarib, hech kimni urmasdan yursangiz bo'ldi aka. Bo'ldi, bor olib chiq bo'lmasa. Xo'p aka. A topolmayman, topsam aytaman. Bo'pti uka, rahmat. Ehsonlaringga rozi bo'l. Siz baxtli yursiz, men o'zimni xursand his qilaman aka. To'ylarda ko'rishaylik, a? Addosh jigar, bo'ldi. E, menga qurri. Nima qildik, zo'rlaymiz, demokratik jamiyatda yashaymiz, nima qilyapsiz? E, men Svetlana akasi bo'laman. E, qana akasi? Akasiga men 4 ta balon beraverdim уже. Menga qara, telefonda akam borsa yoradi dedimi? Ha? O'sha yoradigan men bo'laman. E, Sergey sizmisiz? Ha? Sizga ham 4 ta balon beraymi? Men senga 4 ta beraman. Mana birinchisi. O'zgaribdi ko'zlar rangi. E, shishalarim. Akasi bu bo'lsa, hali jiyintiradi. Kimni qidirib yuruvdi unda? Ha, topdim. Alakatsan noto'g'ri tashigan ekanda klient. Hozir chiqsin, sirasi ketamiz.